Yana nima bo'ldi? Tez orada 1000 so'mlik tanga ham muomalaga chiqarilishi mumkin ekan. Tabriklaymiz. Endi sizda 1000 so'm yo'qotib qo'yish imkoniyati bor. Yo'q, o'zi g'alati narsa. Oldin aniq edi-ku, buni saqichli yaxshi qaytimlarimiz bor edi. 200 so'mga bitta saqich, 500 so'm qaytimmi? Bitta saqich. Qaytimingiz 1000 so'mmi? Bitta saqich. Keyin qurt chiqdi, hamyon dabdalasi chiqdi. 200 so'm puliz qurtga yetmaydi, 500 so'm bitta qurt, 700 so'm qaytim bo'lsa, nechta qurt, nechta saqich berishim kerak, yana problema. Shuning uchun hurmatli Markaziy bank, sizlarga bitta taklif. Balki shunchaki 200 so'm, 500 so'm va 1000 so'mlik qurt chiqararmiz. Bu qulayroq. Juda ham xohlasanglar, tangani rasmi bilan chiqaramiz.